He, jonga tegdi boru. Ha, Kulpi Dundog'a nima bo'ldi? Ano Barsani muxlislari ustimizdan kulaverib, "Qoch, Barsa kelyapti, qoch, Barsa kelyapti" debdi. Kulpi Dundog'a, a u Barsani o'yinchilari yosh bo'lsa, ular kechasi uxlamasa, "Qoch, ajina kelyapti" deb qo'rqitishganda, shuning uchun. Jinni. Yo'q, Kulpi Dindog'a, o'sha Barsani o'yinchilarini shu kichkina bolachalarga o'xshataman-da. Nimaga uni deyapsan? Kulpi Dindog'a, bitta katta odam borib ishtonni ko'tarib bo'lmasa tushib ketaveradi-da. Ano nima edi? Rangli Barsamidi? Yo'q, Halol Madrid. Kimga jo'natishdi bilasizlar, a?